Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, barchalarga hayit ayyomi muborak bo'lsin. Hozirda birma-bir velosipedlarimizni obzor qilib o'tamiz. Eslatib o'taman, manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 0102. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz mavjud, kelishgan holatda. Ushbu velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltiriladi, lekin barcha Yevropa davlatlarining velosipedlari mavjud. Hayit bayramiga qanaqa sovg'a olishni bilmagan obunachilarimiz uchun shu velosipedlarimizni taklif qilamiz. Bir-biridan kuchli velosipedlar. Juda ham sifatli velosipedlarimiz juda ham ko'p. Ushbu velosipedimiz nomi Sprisk. Razmerlari 28. Skor soni orqada 7 ta hamda tormoz tizimi qo'lda. E'tibor bersalar, velosipedimiz yangida turibdi. Даже kolodkalarigacha taniq. Yangida. Manimcha uzoq yillar xizmat qiladi. Diskalari duralumin, ramalari temir bo'ladi. Shu velosipedimiz sistemasi Shimano yaponskiy sistema. Yorish tizimi galogen. Egalariga e'tibor bersalar, italyanskiy ega. Juda ham uzoq xizmat qiladi, xudo xohlasa. Velosiped holatini ko'rib turibsizlar. Juda ham sifatli, juda ham zo'r holatda. Yangi velosiped xohlagan obunachilar uchun shu velosipedning narxi ham juda ham ajoyib chiqqan. Atagi 1 200 000 so'm. Shu velosipedimiz nomi Ranger. Ko'pchilik so'ragandi shu velosipedimizdan. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda. Pokrishkalarigacha radnoy turibdi. Diskalar duralumin, yorish tizimi galogen. Velosipedimiz holat ideal holatda. Sistema Shimano. Juda ham sifatli, juda ham mustahkam velosipedlarimizdan biri. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi bor. Eslatib o'taman. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz mavjud. Bemalol telefon qilib dastlabki qildirishlari mumkin. Shu velosipedimizni uzoq yo'llarga minsalaring bo'ladi, ishga borib kelgani yoki ko'p qavatli uylarda yashaydigan obunachilarimizga tavsiya qilamiz, chunki juda ham yengil bo'ladi, ham mustahkam. Shu Ranger velosipedimiz narxi atagi 1 200 000 so'm, faqat obunachilar uchun. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa bundan ham zo'r velosipedlarni arzon-arzon qilib chiqaramiz. Shu velosipedimiz Gollandiya davlatida ishlab chiqarilgan. Ushbu velosipedimizning nomi ham Sprisk 8. Diskalar duralumin, spisalar xromoviy. Skor soni 7 ta. Shimano yaponskiy. Shu velosipedimizga e'tibor bersalar, qulf kalitlarigacha mavjud. Velosipedimiz holat ideal holatda. Yorish tizimi galogen, o'zining stoplarigacha noodatiy ko'rinishda. Shu velosipedimizni narxiga kelsak 1 250 000 so'm. Bemalol telefon qilib zakaz qildirishlaring mumkin. Murskoy rama bo'lsin, lekin oyoqda tormozi bo'lsin degan obunachilar uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Skor soni 7 ta. Diskalari duralumin, spitsalari nerjaveyka. Razmerlari 28. Juda ham baquvvat velosiped. Shu velosipedimizning nomiga kelsak, Hercules. Shu baquvvat velosipedimizni atagi 1 400 000 so'm narx belgilaganmiz obunachilarimiz uchun. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin yoki dastlabki xizmatidan foydalanishlari mumkin. Velosipedimiz nomi Patagonia. Skor soni 7 ta, orqada, oldida 3 ta. Sistemasi Shimano Altus, razmerlari 28, spitsalari nerjaveyka, diskalari esa duralumin, yorish tizimi galogen. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi bor. Narxlari ham juda ham arzon chiqqan, tagi 1 250 000 so'm. Shu velosipedimizni razmerlari 26, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormoz. Hayotga nevaralarga nima olib berishga o'ylanib turgan hoji tog'alarga shu velosipedimizni taklif qilamiz. Narxlari ham juda ham arzon. Atagi 900 000 so'm. Velosiped bazamizga tashrif buyurib, ushbu velosipedimizni sotib olishlari mumkin. Bemalol Ushbu velosipedimiz ham 26 yoshlar bor. Yosh kattalar ham minsa bo'ladi birdek. Skor soni 7 ta hamda oyoqda tormoz, qo'shimchasiga qo'l tormozlari mavjud. Diskalar dur alyumin 2 qavatli, yoritish tizimi galogen, ramalari to'liq dur alyumin, egarlarning tagida amazatlari bor. Apparatning nomi Shimano Nexus. Ham yoshlar bor, ham yosh kattalar bemalol minadigan velosipedimiz. Sifatlari ham juda ham sifatli. Hoji tog'a, ushbu velosipedimiz nevarangizga hayitlik qilsangiz bormi? Bir umr esda qoladi. Ushbu velosipedimizni ramalari dur alyumin, spitsalari nerjaveka, razmerlari kelsa 26, skor soni 7 ta hamda oyoqda tormozlari bor, qo'shimchasiga qo'l tormozlari bor, yoritish tizimi galogen, diskalari ham dur alyumin bo'ladi. Zayniydigan, chiriydigan narsani o'zi yo'q bu yerda. Даже egarlargacha ketlar. Vinislari, Grace Vinis o'zlaringga moslasalaring bo'ladi. Nevaralaringga bemalol bo'ylariga tushadi. Shu velosipedimiz nomi Psycho, razmerlari 28. Skor soni 8 ta hamda oyoqda tormoz. Diskalari pol piramida 2 qavatli. Diskalarni chetkalarida отражениялari bor, ko'rganmisizlar, fosforli liniyasi bor. Kech paytda juda ham yorqin nur tushadi agar yorug'lik tushsa. Oldi generatorlar va Shimano Nexus apparatlari. Egarlarning tagida amazatlari mavjud. Spitsalari nerjaveka, qanotlarigacha nerjaveka ushbu velosipedimizni sovg'abob deymiz, chunki juda ham yangidek holati. Velosiped birinchi ko'zini minaman degan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Bundan tashqari qanaqa velosipedlaring bor desalaring, City Star modellarimiz bor. Buni 5-6 xili bor. Alurex. E'tibor bersalaring velosipedlarimiz ideal holatda, yangidek velosipedlar. Bemalol libo joyi bilan solishtirsalaring bo'ladi. Velosipedlar sifatiga ham, o'ziga ham 2 yil garantiya beramiz. Eng arzon velosipedlarimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Klassika velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun shu velosipedni ham taklif qilaman. Juda ham baquvvat velosiped, qulf kalitlarigacha mavjud. Ayniqsa yoshi katta tog'alar shunday velosipedlar juda ham yaxshi ko'rishadi. Ruskoy ramani zo'rlari kerak degan obunachilarimiz uchun shu velosipedlarni ko'rsatib o'taman. Bir-biridan zo'r velosipedlarimiz juda ham ko'p. Bemalol telefon qilib zakaz qildirishlaring mumkin.